Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga Ravshanbek Xonyoz. Bugun men savollarga javob beraman. Men ko'p tushayotgan savollardan biri Rossiya, Qozog'iston, O'zbekistondagi bolalar ko'plar yozishyapti. Voy, zo'r videolaringiz menga yoqyapti. Men o'zim rivojlanib boryapman. Ravshanki, sizga shogird bo'lmoqchiman, shogird tushmoqchiman, ustozim bo'ling deb. Nimadan boshlay, nima qilay deb. Endi javob, mana shu shogird bo'lmoqchi, menga o'xshab biznesmen bo'lmoqchi, tadbirkor bo'lmoqchi odamlar uchun men javob bermoqchiman. Birinchi navbatda nimaga e'tibor berish kerak? Albatta, ustozni tanlaganda. Men eng yaxshi ustoz emasman. Ustozni mendan ham yaxshi bor, kuchli ustozlar bor. Shuning uchun sizlar ustoz tanlaganinglarda birinchi navbatda eng yaxshi ustozni tanlanglar. Agar imkoniyat bo'lsa, Amerikadagi, chet eldagi qanaqadir mashhur ustozni tanlashimiz kerak. Mana ko'plar aytadi, "Men biznesga qiziqyapman" deydi. Mana endi kelinglar, ko'rib chiqaylik. Biznes degan so'z. Mana bizlarda hozir biznes qanaqa bizneslar bor? Juda ham ko'p yo'nalishlar, to'g'rimi? Birinchi navbatda. Undan keyin biznes deganimizda bu marketing, menejment, sotuvlar, qanaqa yana bor. Buxgalteriya, moliya, bu hammasi biznesga kiradi. Hammasi biznesga kiradi. Sport, mana sport, men sport bilan shug'ullanaman, men sportni yaxshi ko'raman degan odamlar aytadiki, voy, zo'r deymiz. A qaysi sport bilan? Futbol, hokkey, voleybol, gandbol, suzish va hokazo. Turlari ko'p. Biznesi ham shunaqa turlari ko'p. Shuning uchun aniqlab olinglar birinchi navbatda. Shu sohada eng yaxshi ustozni topinglar. Yana mani ustozim gapirib berganlar, men har doim shuni takrorlayman. Yosh yigit bo'lib turib, bu odam o'zini shaharida, Ukraina shaharida, bu odam eng yaxshi muzikant bo'lgan ekan. Mana siz faraz qiling, 12-13 yoshlik yigit hozir muzika maktabiga boryapti-da va o'zini sohasida eng yaxshi odam bo'lib turibdi. Eng yaxshi ustozi. Undan keyin o'sha odamni fikriga kelganmi, kimdir unga, bari yevreylar bir-biriga aytadi-yu, kimdir unga maslahat berganmi? O'sha Leningrad, o'sha paytda Leningradni Sankt-Peterburgga borib, eng yaxshi SSR davlatda eng yaxshi ustozni, mana shu violonchel bo'yicha eng yaxshi ustozni topganlar. Bu odam ham hammasini olmas ekan. O'sha ko'ndirgan, bulardan bo'pti, men seni o'qitaman deganda, shu bilan birinchi darsga kelgan, o'sha violonchelni ko'tarib, xursand bo'lib, bu ustoz aytibdi, yo'q, sen bir oy endi o'ynashing kerak emas debdi. Esingdan chiqargin. Hammasi keyin bir oydan keyin sen bilan o'ynashni boshlaymiz, chalishni boshlaymiz. Nimaga? Men eng zo'ri bo'lganman u. Men buni bilaman, deb yig'labdi bu odam. Aytdi, sen noto'g'ri senga o'rgatganlarni esingdan chiqarishing kerak debdi. Qaranglar, buni o'rgatgan ustozi, noto'g'ri o'rgatgan ustozi, mana shu yozilgan anaqalarni, muzikalarni hammasi esdan chiqarib, boshqatdan o'rgatishga boshlagan ekan. Shuning uchun bilinglarki, sizlar noto'g'ri o'rganib olsanglar, davom etish uchun siz noto'g'ri harakat qilaverasizlar. Shuning uchun sizlar birinchi navbatda bu narsani noto'g'ri qilgan ishinglarni esingdan chiqarib, boshqa ustozga boradigan bo'lsanglar, boshqatdan boshlashinglar kerak. Shuning uchun tanlaganinglarda o'zinglarni sohanglarda eng zo'rini tanlanglar. Moliya bo'yicha eng zo'rini, buxgalteriya bo'yicha eng zo'rini. Ustoz, agar mana shu remont bo'yicha, kompyuter remont eng zo'rini tanlanglar. Mexanik bo'yicha eng zo'rini, santexnik bo'lsa ham eng zo'rini, oshpaz eng zo'rini. O'shandagina sizlar shunga o'xshagan bo'lasizlar. Shu ustozinglarni bilimlarni, mahoratlarni olib, sizlar ham shunga o'xshagan bo'lmas, o'sib ketishinglar kerak. Men eng yaxshi ustoz emasman. Men nimani yaxshi bilaman? Mening kuchli tomonlarim.
birinchi navbatda boshqarish. Chunki mening tajribam bor. Biznesda 40 yildan beri ishlab kelyapman va katta kompaniyalarni boshqarganman. Davlat korxonalarini, aksioner korxonalarini boshqarishda. Bu menejment deyiladi. Va o'rgatishda. Demak, men sotuvlarda, mana shu o'rgatishda sotuvlarni qanday qilib sotish. Men sotuvlarni yaxshi bilaman va kompaniyani boshqarish. Agar shuni o'rganmoqchi bo'lsanglar, marhamat, kelinglar. Bu birinchi, ikkinchi. Qanday qilib men Rossiyada bo'lib turib, Qozog'istonda bo'lib turib sizdan o'rganaman dedi. Yoki savol berishyapti, men yuzma-yuz siz bilan uchrashib, o'rganishim kerak. Do'stlar, bizlar informatsion davrda yashayapmiz. Mening bitta ustozim Amerikada, ikkinchi ustozim Rossiyada, uchinchi ustozim Qozog'istonda, to'rtinchi ustozim Ukrainada, beshinchi ustozim Polshada. Mana har yo'nalishda o'zimning ustozlarim bor. Buning uchun men buni oldiga borib o'tirishim shart emas. Hozir telefon bor, internet bor, Skype bor, Wi-Fi bor, Telegram, WhatsApp har kuni aloqada bo'lishimiz mumkin. Bizlar har kuni shu ustozning kitoblarini o'qiyapmizmi? Demak, bu bizlarning ustozimiz. Kitob ham bu ustoz. Agar bizlar quloq solayotgan bo'lsamiz yoki ko'rayotgan bo'lsak videoni, bu odam demak bizning ustoz. Vaqt qancha vaqt ustoz bilan muloqotga, ishga vaqt ajratyapsizlar? Eng kamida 2 soat, 3 soat vaqt ajratsanglar, sizlar shu darajaga chiqishga harakat qilasizlar. Shuning uchun shart emas, Toshkentga kelib, mani oldimga o'tirib, ofis degan narsani esingizdan chiqarib yuboringlar, do'stlar. Mana masalan, mani hozirgi ustozim dunyo bo'yicha 150 ta restoranlar ochgan, ofislari yo'q. Ofislari internetda. Hamma odamlar o'zi ishlayotgan joylari har xil shaharda, har xil shaharda internetda o'tirib, bular har kuni mana o'zaro savishchanlar olishib borib ishlayotdi, o'zining kanallari bor, o'zining saytlari bor, WhatsApp, Telegram har xil usullar bilan foydalanishyapti. Shuning uchun bizlar maksimal darajada shu usullarni mana qo'llayapman. Agar juda ham zarur bo'lib, qanaqa savollar bo'lsa, yoki haqiqatan mani ko'zimga qarab qo'limni ushlab nisa yapirmoqchi bo'lsanglar, marhamat, kelinglar. Men uchrashishga tayyorman. Lekin buning uchun shart emas. O'tirib, ilgari usulda o'tirib, partaga o'tirib, quloq solib, qanaqadir aytganim qilib. Buning uchun sizlar faqat qaror qabul qilishinglar kerakdi va kursni olishinglar kerak. Men bilan xohlagan paytda, xohlagan marta eshitasizlar. Xohlagan darsimni eshitib, sizlar quloq solasizlar. Uchinchi. Endi shogird deganda, men sizga o'xshagan biznes maslahatchi bo'lmoqchiman yoki kompaniyasida ishlamoqchiman deydi. Oling ishga. Do'stlar, men ko'p odamlarga ruxsat berganman birga ishga kirishga, kompaniyamizga kelishga. Hech qachon men yo'q demayman. Yo'q deyish yo'qmanda. Ha deyman, kelaver, kim bo'lishini qat'i nazar. Lekin mani 3ta shartim bor. Men sinayman bu odamni. Bu birinchi shartim. Agar bu sinovdan o'tadigan bo'lsa, komandada odam qoladi. Agar o'tmasa, uni haydamayman, o'zida o'zi ketib qoladi, o'zi ketadi. Qanaqa sinov bor? Qanday sinayman? Pul bilan, amal bilan. Pul bilan qanday sinayman? Pul berib qo'yaman va ko'raman. Qanday odam o'zini tutyapti? Ha, men yo'qotaman. Yo'qotganman ham ko'p. Agar odam mayda ishda, kichkina ishda o'sha sizga ochiqlik qilmasa, pulinglarni hisobot bermasa, o'z vaqtida hisobot bermasdan qanaqadir aldab qiladigan bo'lsa, katta ishda bu odam sizni albatta aldaydi. Qanday qilib oddiy ishda
Hozir million dollar emas, million so'm gapida gap ketyapti. Ertaga bu odam bilan katta pulni qanday bo'lishasizlar? Demak, birinchi navbatda pul bilan ishlayman. İkinci navbatda amal bilan. Amal berib ko'raman-da, qarayman. Uchinchi navbatda bu odam tayyor bo'lish kerak nimaga? 3 marta endi 3 martaga bormayman, 1-2 marta bu odamni maqtab judayam ko'tarib tashlayman. Voy, sen zo'rsan, sen idealsan, super, senga o'xshay odam yo'q deb. Endi odam shu narsani chidaydimi, yo'q, o'zidadimi, yo'q, ko'plari o'zidan ketib qoladi. Voh, men karol ekanman deydi. Va 2-3 marta odamni so'kib shunaqa darajaga olib borish kerakki, bu odam jahl chiqqan paytda qanaqaligini ko'rish kerak. Agar jahl chiqqanda bu odam ustingizda yozib, orqangizda so'kib, buni qiladigan bo'lsa bo'ldi, bu odamni uzoqlashtiring. Ko'plar mana shu sinovlarni o'tmayapti. Mana og'aynim, do'stim mana shunaqa sinovlarni o'tkazardi. Yaqinda bizlar Astanaga borganimda o'sha ilgari Qozog'iston traktor zavodin direktori, bizlar ular bilan Iroqqa borganmiz, Suriyaga borganmiz, kontraktlar million dollar, 1.5-2 million dollar bizlar kontrakt tuzib Suriyaga sotganmiz traktorlarni. Iroqqa Saddam Hussein bo'lgan paytda aytyapti, mana 5 marta ishdan bo'shatgan dedi. Qara, 5 marta ishdan bo'shatib ishdan qabul qilgan. Nimaga? Chunki bo'shatgandan keyin qarab turar ekan. Qanday o'zi tusadi bu odam? Sen mana qasan, sen yomonsan, sen mana yomon qilding, palancha qil, mana pulimni qaytarib ber deb to'polon qiladigan bo'lsa bo'pti deb. Mana senga. Shunaqa misollar bo'lganki, o'zini eng yaqin do'st, eng yaqin, eng birinchi qo'ldagi odami o'sha paytda mana sen menga mashina berib va'da bergansan. Ha bo'pti, xo'p degan. O'zini xotinidan mashinani olgan masanga degan mashina berib yuborgan. Sani narxing bitta mashinani puli ekan degan. Hozir million, milliard dollar pul topyapti bu odam uzoqlashib ketgan. Shuningdek, mana shu sinovdan o'tishimiz kerak. Shuning uchun hammasi ham o'tamaydi. Bu qiyin masala. Mana ko'p mana hozir ham mashinaga olib berganman, pul berib qo'yapman, qarab turaman. Chidamadimmi, uzoqlashtiraman, bo'ldi. Hisob kitob qilsa qildi, qilmasa keyin o'zi pul bo'lganda olib keladi. Endi bo'yiniga qarz olib olgan bo'lsa, o'zi biladi bu yo'lni. Shuning uchun yonimda ko'p yurgan odamlar hozirgi paytda mana yonimda yo'q. Nima uchun sizlarda ishlash qiyin? Chunki shogird tushaman deyishdi oldin. Sizlar shunga tayyor bo'lsanglar, marhamat, mana birinchi navbatda nima qilish kerak? Kursimni olishinglar kerak. Mana fikrlashimni bilishinglar kerak. Men nima haqida o'ylayapman, qanday fikrlayapman, qanaqa talablarim bor. Qanaqa odamlarni yomon ko'raman, qanaqa odamlarni yaxshi ko'raman, qanaqa odatlarim bor. O'shalarni oldi eshitinglar. Mani strategiyam, taktikam, politikam sizlarga to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmaydimi? To'g'ri kelmasa, demak boshqa ustoz topinglar. Agar ustoz sizga to'g'ri keladigan bo'lsa, demak quloq solinglar, eshitinglar, ko'ringlar. Undan keyin kerak bo'lsa, masalan o'zim chaqirib olaman. Zo'r bo'lsanglar. Agar mana aytganim qilib 100% bajarib, rivojlanadi degan bo'lsanglar, men o'zim sizlarni tartib olaman. Chunki shart emas, yonimga kelib, havolaga ishingizni qilaman deb. Birinchi navbatda kursni eshitinglar. Mana hozir bizlarda kapitanlar bor. Mana shogirdlarim bor. Kuratorlar deyman. Ularni har bitta guruhimizga kirgan odamlar 20-20-taga bo'lib tashlaganmizda va kuratorlarni tanlaganmiz. Ularni ham sinab ko'rdik. 20 ta odam qo'shib qarab turibmiz. Qanday ular olib boryapti? Qanday odamlar bilan ishlayapti? Bu ham amalda. Buni bularning ichida kimdir noto'g'ri ish olib boryapti, o'zining ketib qolyapti, kimdir pul talab qilyapti, kimdir yo'q, ustoz kerak emas pulingiz, men shuni o'syapman deb qarab turibman. Mana shu ishlarning ichida 80% malajes, zo'r bolalar. To'g'ri kelyapti. Men ertaga Xudo xolasi shular bilan yana qo'shimcha qanaqa ishonch bo'ladi, yana qo'shimcha sinov bo'ladi, yana qo'shimcha qanaqadir yo'llarga va ularni anaqa ko'taraman lavozimga, ertaga kerak bo'lsa ularga shunaqa biznes yaratishga pullar imkoniyat bo'yicha tuzib beraman. Shuning uchun boshlanglar, shu kursdan boshlanglar. Va o'zinglar ham komandani olganinglarda
üstünlükler bilen işleyici adamını işe organiklerde şu narsa gitti barberinler. Üç mertte maktaylar, üç mertte bunu hakarat kılınlar, sökenler, urşenler, ikarenler. Pul bağır da kanaka bu adam. Pul yok da kanaka. Sökenler de kanaka, urşkenler de kanaka. Bizler de biznesler şu dakika bugün ki özümün yakın adamlarım arkamda. Hat yazgen, SNB, prokuratur, bizler neyim sudraşken, tuhmat ki kop gitkenmiz. Yani pul verip zakaz kılışken öldüremiz deyip. Şu dakika hem boladı. Çünkü şerikni tanlaganda, shogirdni tanlaganda ehtiyot bo'linglar, qaranglar, chunki yaqin odam ildizi bilan chopadi degan gap bor. Yaqin odamingiz yaqiningizga boradi, hamma minusingiz, plusingizni ko'radi bu odam. Chunki hammasini yaqinlashtirish ham kerak emas. Mana hammasini yaqinlashtirmayman. Shuning uchun mana birinchi navbatda shogird bo'laman, mana sizga o'xshagan bo'laman desanglar, birinchi navbatda kursni olinglar, o'qinglar, rivojlaninglar, hisobotlarni beringlar, bizlar qarab turamiz. Aha, bu odam vaqtida javob beryapti, vaqtida dars bajaryaptimi, qanaqa odam, harakati qanaqa, ishtahasi qanaqa. Aha, keyingi darsga, keyingi pog'onaga chiqa oldimi yo'q, keyingi pog'on, bizlar bu yoqni sizlar bilmagan holda sizdan boraveramiz. Undan keyin sizlarni yaqinlashtirib, xudo xolasi shogird bo'lib, bizlarni komandamizga kirishinglar mumkin. Rahmat sizlarga, salomat bo'linglar do'stlar, uchrashguncha.